Assalomu alaykum. Mol chora qo'yishqibozlar, mana bugun hovlimizda biogomus chuvalchanglarini, Kaliforniya umr qizil chuvalchanglarini sotish jarayoni klientlar kelgan. Xudosi hozir ko'rsatib aytib o'tamiz. Klientlarimiz ham o'zimizni kurkatli akalarimiz kelib olib ketishyapti. Mana ajratish bo'lyapti. Hozir bir chekadan olaverasiz, bunday ko'rib-ko'rib shu chuvalchang ko'pini olavering. Mana bu tarafga yana yangi go'ng tashadik, boqi eskilarini olib, bu yoqqa ilanishga tayyor. O'zi o'tish jarayonida, o'tish jarayonlarini sizga ko'rsatdikmi, yo'qmi mana? Mana. Shig'illigi. Shig'illigi. Mana bu taraflar mana. Yangi taraflarga o'tishi qanday o'tadiganini hozir ko'rsatyapmiz. Mana. Mana zichligi. Chuvalchanglarimizning zichligi. Mana zichligi. Mana akamiz yaxshi niyat qilib kelibdilar. Shu YouTube'dan ko'rib, nimalarimiz ko'rib videolarni. Ajratyapsizmi aka? Nechta 12 ta yashig'i oldingizmi? 12 ta yashig'. Ha, yaxshi. Yaxshi. Mana. Buni to'g'ri ko'ray. Mayli gap 10 ta olib ketavering. Gap yo'q. Mana zichligi. Mana taga. Mana gap yo'q deyapman. Agar masalan 10 taga olib yana qolganiga qarzga ham dagovor qilgandik. Qarzga olmaydi deb aytyaptilar. Shuning uchun naqdiga olib ketavering. Mana 10 ta yashigi naqdiga hozir olib ketyaptilar. Chuvalchanglarimizni mana. Mana zichligi. Mana vabshe. Vabshe zich. Mana bolalar. Ko'ryapsizlarmi mana? Vabshe ichi tutam vijlab ketibdi-ku. Mana. Hozir nechta bo'ldi? 6, 7, 8. 6, 7 ta bo'ldi, ha? Olavering, olavering. Hali yana 3 ta oling. 3 ta oling. Kerakli toshi og'ir yo'q dedi-ku. Bosing, bosing. Shunday, mana balla. Ha, 3 ta. Oling shu yerda. Bor, bor, bor. Mana. Mana chiqyapti. Ha, bularni qarang mana, ichlarini qarang. Tamam. Mana katta-katta ekan. Mana вообще. Mana ichlari. Mana. Akalar, ukalar bemalol yozaverasizlar. Bemalol kimga loyxo'ray o'zidan yoki go'ngidan kerak bo'lsa, bemalol ilab beraveramiz. Ba'zi tayyor lingalarimiz ham bor. Bularga sal go'ngi mayin qiling desam, tom mayin qilib tashabdilar-da. Mana olib ketib tashadik. Mana shunday dastavkasi bilan. Avara bo'lmang, choy poy ichmaymiz, kerak emas. Qo'ying, qo'ying. Nokni to'kib tashadik. Lekin tom go'ngni mayin qilib tashabsiz. Go'ngni mayin qilinsak, tom mayin bo'libdi. Haqiqatdan qiziqqan odam yoki nima deydi, havasi kelgan odam qutti qiladi. Bu akamiz qunti. Nimasi hech zerikmaydilar bu aka. Mana. O'kib tashadik. Mana chuvalchangimiz. Xudo xolasa buna niyatlarimiz katta. Bundan keyin mana shu bir porterni tashlab mana shunday joyga qilganlar. Yana kelajakda yana tashlab mana shularni polni egallamoqchilar. Xudo xolasa bahor yozgacha bet to'lib ketdi. Kanalni kuzatib boringlar. Sog' bo'linglar do'stlar, akalar, ukalar. Sizlardan bitta like, bizdan videolar. Yana keyingi roliklarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar.